Bugun shu Pavorotniy plyugimiz haqida ozgina qisqacha va lo'nda savollarga javob berishga harakat qilamiz. Shu plyugimizni oxirida sudralib yurilgan bu balonimizni vazifasi plyugga chuqurligini ta'minlab beradigan narsa. Buni tushirgani sari plyug yerdan ko'tariladi. Ko'targani sari bu yerga plyugimiz botib ketaveradi. Bu plyug bir xil holatda ushlab turish uchun razmeri. Ko'pchilik akamiz qattiq yerga yaxshi botmaydi. Biz 8 yil oldin yasaganmiz, 5 yil oldin yasaganmiz. Somoni yaxshi ko'nmaydi deyishgan ekan. Menda ikkita variant bor. O'sha yasagan akalarimiz o'sha paytda yosh bola bo'lgan yokida eshakka omoch yasab ulab ko'rgan bo'lishi mumkin. Menda boshqa variant yo'q. Shu videoda qanday bo'lsa, plyugimiz xuddi shunday qattiq yermi, yumshoq yermi, somonli yermi farqi bo'lmayapti. Hammasi bir tekislikda ketyapti. Ikkita plyugimiz ham preverkadan o'tgan. Birinchi plyugimiz sotilib ketgan. Plyug haqida yana ma'lumot kerak bo'lsa, profilga o'tsanglar, post joylaganmiz. Plyug haqida ma'lumotlar bor. Qanday va nima, narx-navolari ham o'sha videolarimiz orasida bor.